Tong chog'ida esib shabboda yuzingizni mayin silasin. Tongda sizga go'zal tilagim, Allohimni o'zi asrasin. Assalomu alaykum. Xayrli tong. Alloh uyingizga nur, dardingizga huzur, oilangizga baxt, umringizga vaqt, ishingizga omad, qo'lingizga daromad, yaqinlaringizga quvonch, bir-biringizga ishonch, dasturxoningizga esa baraka ato etsin. Har doim Alloh sizni o'ziga yaqin bandalardan aylasin.